tabiatning tantaligini qarangki, hattoki gazanda ilonning zahrini ham insonga malham tayyorlash uchun masalla qilib bergan. Dardini bergan shifosini beradi deganlar shu bo'lsa kerak. Sirasini aytganda, nainki shifosini shifokor va shifoxonasini ham beradi. Ijozatingiz bilan shu o'rinda qisqa lik chekinish qilib, tibbiyot tarixiga nazar tashlasak. Manbalarning ma'lumot berishlaricha ilk shifoxona Mustashfo nomi bilan 9-asrda Bog'dodda tashkil etilgan ekan. Kasallarni karantin usulida boshqalardan ajratib davolash amaliyoti ham 1 marta ana shu Mustashfoda joriy qilingan. Qolaversa, tibbiy jihozlarni, asbob-uskunalarni sterillash, ya'ni zararsizlantirish tajribasi ham Louis Pasteur va Albert Kochdan 1 asr ilgari mana shu shifo maskanida amaliyotga qo'llangan. Ha, dunyoga Arrozi, Ibn Sino kabi zakiy zotlarni bergan qadimda tibb ilmining teran tomirlari ildizotgan. Ulardan esa har zamon yangidan-yangi novdalar o'sib chiqadi. Faoliyat ko'rsata boshlaganiga hali ko'p bo'lmagan, ammo ko'pning e'tiborini qozonishga ulgurgan Klinik Pro shular jumlasidandir. 2017-yilda klinika ochilgan. Klinikaga asos solgan insonlar juda ham ko'pchilik bo'lgan, chunki bu birinchi o'rinda bizni yuqori tashkilotimiz, bu UZAFTA, UZAFT sanoat bo'lgan va yana bitta professor Domla, ya'ni Xo'janberdiyev Mazay Rahmedovich shu klinikani qanday qilib tashkil qilish, unga kerak bo'lgan asbob-uskunalarni, ya'ni ular professor shifokor bo'lganlar uchun bu narsani puxta bilib, shu narsaga asos solganlar. Ba'zan biz behuda do'st taqdiramiz. Aslida esa do'stlik qiyinchiliklarda bilinadi. Shuning uchun ham g'arb siyosatchilaridan biri bizga do'stlar emas, ishonchli hamkorlar kerak degan ekan. Klinik Pro'ning muvaffaqiyati shunda bo'ldi. Ya'ni ular do'stu-yor, hech-u aqrobaga emas, balki malakali mutaxassislar masalasiga e'tibor qaratishgan. Klinikani ochilishigacha juda ham ko'p ish qilindi. Birinchi o'rinda kerakli mutaxassislarni birma-bir tanlab oldik. Ya'ni faqatgina tibbiy tomondan emas, balkim turli xil boshqa sohalarda, ma'naviy, yana gumanitar, sotsial sohalarda ham bularni tanlov qilib olindi bu shifokorlar. Nima uchun? Chunki faqatgina shifokor, ya'ni tibbiy tomondan olinsa, kelgan bemorlar bilan suhbat qilishdi, suhbat qurishdi, ularni dardini eshitishdi, ularga to'g'ri maslahat berishdi va yana ilmiy tomondan klinikani takomillashtirishdi. Bu juda ham muhim vazifa bo'lib turgan. Pandemiya sharoitida har qancha og'ir bo'lmasin, har kuni ishga chiqamiz. Sababi bizni yo'qlab keladigan mijozlarimizni ko'z qilmaydi. Ko'rishganda har ikki tomon quvonamiz. Nafaqat tibbiy muolaja. Odamlar oddiygina dardlashganda ham dardi ariydi. Shuning uchun ham men shahrimiz aholisidan sog'liqlariga e'tiborli bo'lishlarini, og'rimasidan oldin doimiy ravishda tibbiy ko'rikdan o'tib turishlarini tavsiya qilgan bo'lardim. Bu esa yuksak tibbiy madaniyatning bir ko'rinishidir. Bugungi kunda ham O'zbekiston Milliy universiteti bilan psixologiya kafedrasi bilan shartnomamiz bor va shu yangi chiqib kelayotgan mutaxassislar, magistrlar, bakalavrlar shu yerda tahsil oladigan bu yoqqa kelib o'zini o'sha psixologik treninglarini o'tkazishadi va psixologik treninglarni bemorlar bilan emas, balkim tibbiy xodimlar bilan. Chunki bu narsa ishimiz doimiy muloqotda, doimiy bemorlarni muammolari bilan o'tgani uchun shifokorlarni o'zini o'sha muammolari kelib chiqarkan. Shuning uchun bu narsaga ahamiyat beramiz va klinika ochilishdan oldin o'sha o'tkazgan treninglarimizga qarab ham shifokorlar tanlab olindi. Hozirgi shiddatli tezkor zamonamizda juda ham asab kasalliklari ko'payib bormoqda. Buning sababini har kim har xil tomondan izlaydi. Endi Ibn Sino bobomizni aytganidek, har bir kasallikning boshi asabdan boshlanadi. Shuning uchun ham asabni asrash kerak. Asab nima degani? Bu tashqi yashash sharoitini organizmga yaxshi va yomon ta'siri. Insonlarga yomon gapirmasangiz, siz ham yomon gap eshitmaysiz. Yomon gap eshitmagan insonning kayfiyati yuqori bo'ladi. Klinikamizda har kuni ertalabdan kechgacha shifokorlar qabulda bo'ladi. Biz qabul qilgan kasalimizni tuzalib oxirigacha yetguncha harakat qilamiz kuzatishga.
Xususiy sektor asosan daromad topishni bosh maqsad qilgan bo'ladi. Aslida iqtisodiyotning bosh sharti taraqqiyotning talabi ham shunda. Ammo shu o'rinda ma'naviyat masalasi ham bor. Beg'araz ulashlarga oqibat degan tushunchalar mavjud. Bizni o'zi asosiy maqsadimiz butta faqatgina moddiy emas, ya'ni moddiy pul topamiz degan maqsad qo'yganimiz yo'qsa. Ha, bu ham kerakli narsa. Bu yaxshi rivojlanish uchun, rivojlantirish uchun juda ham kerak, lekin asosiy maqsadimiz shu yerga kelgan bemorlar kelgan oladigan tibbiy yordamidan mamnun bo'lib ketishligi, bu bir. Ikkinchidan, qilinayotgan klinikada bo'lgan o'sha birgalikda ishlash, jamoaviylikni rivojlantirish. Nima uchun? Chunki biz shifokorlar turli xil yo'nalishda bo'lganimizdan keyin, lekin muammo turli xil yo'nalishlarga bog'liq bo'lishi mumkin. Asosan kasalliklar shunaqa. Biz bilamiz, misol uchun, yurak qon tomir kasalliklari albatta endokrin kasalliklar bilan bog'lanishi mumkin. Ko'z kasalliklari yurak qon tomir kasalliklari bilan bog'lanishi va hokazo, bular bir-biri bilan bog'liq. Har bir shifokor yonida ishlayotgan shifokorga ishongan holda tashxisni to'g'ri qo'yib, birgalikda uni muhokama qilib, to'g'ri tashxis qo'yib va to'g'ri davo choralarini olib borish. Klinikamiz menga juda ham yoqadi. Buning sababi bor albatta. Men bu yerda odamlarga kerakli ekanimni chuqur his etaman. O'zimdagi bor bilim va mahoratimni to'la namoyon etish imkoniyatiga egaman. Klinikamizdagi texnik ta'minot shunga imkon beradi. Zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar, ularni mahorat bilan ishlata oladigan mutaxassislarimiz yetarli. Deyarli barcha shifokorlar chet mamlakatlarda o'z tajribalarini oshirib kelishgan. Muntazam ravishda malakalarini oshirib borishadi. Klinikada bu masalaga jiddiy e'tibor qaratib kelinadi. Mijozlarimiz bu yerga kelib turli diagnostik tekshiruvlardan o'tishlari, qon, CDK analizi, yurak va buyrak EKG'si, bosh miya kardiogrammasi va boshqa laboratoriya tekshiruvlaridan o'tishlari mumkin. Bu ishlar bizda samarali tarzda yo'lga qo'yilgan. Men bir narsaga aminmanki, mana shu tekshiruvlarning xulosasi menda kasallik haqida to'liq tasavvur hosil qiladi. Shuning uchun ham samarali diagnostika xulosasi 50% muolaja muvaffaqiyatini ta'minlaydi deyishadi. Bizning klinika yuqori innovatsion texnologiya bilan ta'minlangan. Men kardiolog funksionalist ushbu klinikada 1 yildan ortiq faoliyat yuritib kelaman. Klinikamizni diagnostika va laboratoriya imkoniyatlari katta. Klinikamizda bolalar va kattalar EKG'si hamda sutkali Holter monitoringi, sutkali arterial qon bosimini o'lchash monitoringi, nagruzkali EKG, treadmill test hamda эхокардиография қилинади ҳамда кенг қамроли кардиомаркерлардан фойдаланилади. Клиник Pro тибби диагностика марказимизнинг лор хонаси ҳам барча керакли тибби техник ускуналар билан жиҳозланган. Микроскоп ва эндоскоп жамламали лор кабинети шунга мисол. Шунингдек, бу хонада аудиометр ва мультиспиралли томография компьютери ўрнатилган. Замонавий бу каби мосламалар бизга ларингит, отит, минит, семасит сингари томоқ, бурун ва қулоқ касалликларини сифатли тарзда аниқлаш ва olish imkonini beradi. Shifokorlarning o'zi turli xil kasalliklarga oid maktablar yaratishgan. Ya'ni nima degani? Ular bepul shifok bemorlarni yig'ishadi va bemorlarga o'sha kasallik bilan qanaqa yashash kerak, ya'ni o'sha turmush tarzini to'g'ri yo'lga qo'yishni ham o'rgatishadi. Ya'ni bu ikkinchi yo'nalish. Uchinchi yo'nalish ilmiy yo'nalish. Bizda klinikada doimiy ilmiy izlanishlar oboriladi. Nima uchun bu kerak? Chunki ilmiy izlanish bor tibbiyot markazi, unda o'sish, rivojlanish namoyon bo'ladi u yerda faqat. Shuning uchun bu narsani ham yo'lga qo'yib, hattoki chet eldagi konferensiyalarga, seminarlarga, o'zimizda o'tadigan konferensiya seminarlarga qatnashib va o'zimizni shu tibbiy diagnostika markazimizda shunaqa master-klasslar, ya'ni o'zini mahoratini ko'rsatish, qiziq bo'lgan bemorlarni muhokama qilish faqatgina o'zimiz bilan emas, balki bu narsani biz beramiz. Shunaqa bizda seminar bo'yapti va unga turli xil qatdan bo'lsa ham, qanaqa bo'lsa ham shifokorlar kelib, unda qatnashishi mumkin. Yana bitta yo'nalishimiz bor. U narsa to'g'risida ham aytib ketish kerak, biz klinikada o'sha tibbiy diagnostika markazimizda biz
профилактик ва профессионал тибби курикларны йолга қойилган ва уларны фақатгина Toshkentda yoki shaharda emas, balkim viloyatlarda ham borib qilinadi va viloyatlarga chiqiladigan o'sha shifokorlar, o'rta tibbiy xodimlar, ular hammasi o'qitilib, nima muammoga ahamiyat berish kerak, qanaqa ularni mayda o'ziga yarasha o'zini yashash sharoiti va o'sha ishlash joyini muammolari borligi qarab ularga o'sha ko'rsatmalar berib, ular ham chiqiladi. Va u yerda o'sha zavodda ishlagan yoki fabrikada ishlagan odamlar, o'sha kontingent ishchilar bemalol maslahat o'sha shifokorlardan maslahat olishligi mumkin. Klinik Pro'ning asosiy omillari haqida to'xtalganda turgan gapki, malakali xodimlar tanlovi, zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar bilan jihozlanganligi darajasi muhim omillar sifatida yuzaga qalqib chiqadi. Shu o'rinda kadrlar malakasini oshirish ham muhim ahamiyat kasb etadi. Har 5 yilda albatta bir marta bizani shifokorlarimiz va o'rta tibbiy xodimlarimiz malakasini oshirishi shart. Bu narsaga tibbiyot markazida alohida mablag' ajratilib, unga to'lanadi. Ya'ni biz to'lab, unga albatta bunga jo'natamiz va ular keyinchalik o'sha ixtisosligi bo'yicha kategoriya olishadi va bu kategoriya bilan yana keyingi 5 yilga ishlashga ruxsat degan. Bu narsa shart, bu narsa qonun, bu narsa kerak. Stomatologiya kabineti zamonaviy asbob-uskunalar, jihozlar bilan jihozlangan. Aholiga malakali zamonaviy stomatologik tibbiy xizmat ko'rsatish uchun yetarli jihozlar bilan jihozlangan. Klinikamizda shifokorlarni tibbiy malakalarini oshirishga juda ham jiddiy e'tibor qaratilgan. Katta imkoniyat yaratib berilgan. Chet el klinikalari bilan hamkorlikda juda ko'pchilik shifokorlarimiz o'z malakalarini oshirib kelmoqda. Xususan stomatologiya sohasida ham poytaxtimizdagi har bitta seminar treninglarga ishtirok etish uchun imkoniyat yaratib beriladi. Bu esa o'z-o'zidan tibbiyot sohasini, ya'ni aholiga malakali tibbiy xizmat ko'rsatishni rivojlanishiga olib keladi. Tibbiyot markazimizda vrachlar malakasini oshirish instituti bilan shartnomamiz bor. Ya'ni ular o'tadigan kursantlar bu yerga kelib malakasini oshirib ketishadi. Ya'ni bizadagi bor uskunalarda, chunki bizadagi bor uskunalar hammasi juda ham malakaviy va juda natijalarini va yangi uskunalar hisoblanadi va shuning uchun bu narsani hozirgi o'qiyotgan kursantlarga biz ko'rsatib o'rgatib boramiz. Janubiy Koreya bilan aloqamiz mavjud, Turkiya davlati bilan aloqamiz mavjud, Moskva shahri bilan va Sankt-Peterburg bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqamiz mavjud. Va ular bilan biz doimiy aloqada bo'lib turamiz. Hattoki boshqa bir shunaqa tashxislar bilan qiyinroq yoki ikkilanadigan tashxislarni ular bilan ham maslahat olib turamiz biz. Bizani shifokorlarimiz o'ziga biriktirilgan har bitta shifokorni o'ziga biriktirilgan u yoqdagi konsultantlari bor. Maslahat beradigan odamlar bor va ular bilan doimiy maslahat olib boriladi va hattoki bu yerda o'tkazgan tekshiruvlarni yuborib, ko'rsatib va aloqada bo'lib turiladi. Bizning xodimlarimiz dunyoning bir qator rivojlangan mamlakatlarida, xususan Janubiy Koreya, Moskva, Samara va Hindistonda bo'lib, shu sohada o'z malakalarini oshirib qaytdilar. Orttirilgan bilim va tajribalarga suyanib, faoliyatimiz yanada samarali bo'lmoqda. Fursatdan foydalanib, mana shunday imkoniyatlar uchun respublikamizning mutasaddilariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bizning shifokorlarimiz doimiy tarzda bir yilda bir marta albatta chet el davlatlariga borib malakasini oshirib keladi. Bularga ham alohida tibbiyot markazimizda mablag' ajratilgan va yuqorida tashkilot ham bu narsaga e'tiborni berib, bu narsaga yordam berishadi doimiy tarzda. Mana bu yorliqlarga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Bular tashakkurnoma, faxriy yorliq va shu kabilardir. Sertifikatlarimiz bor. O'tilgan o'sha mavzular yoki ma'ruzalarda qatnashganimiz to'g'risida bu hattoki o'z
Yulduzi respublika miqyosida va chet el davlatlarida qatnashganimiz to'g'risida guvohnomalarimiz, sertifikatlarimiz mavjud. Va bu narsa keyinchalik yana ham bilimlarni oshirishga bizga yordam beradi va turtki bo'ladi. Mana azizlar, el salomatligi yo'lida jonbozlik ko'rsatib kelayotgan Klinik Pro haqida batafsil ma'lumot berdik. Bu yerdagi tibbiy xizmatdan foydalanishingizni sizga ham tavsiya etamiz. Avvalo sog' bo'ling. Bu dargohga aslo ishingiz tushmasin. Mabodo sog'lig'ingizdan shikoyatingiz bo'lsa, keling Klinik Proga murojaat qiling. Bu yerdagi shirin so'z shifokorlarning mehribon munosabatlaridan hali ostonadayoq yarim dardingizdan forig' bo'lasiz. O'zingizni asrang, xayr, salomat bo'ling.